Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Goldman News kanali. Man hozir sizlarga bir ajoyib bot haqida gapirmoqchiman. Bu bot haqida tilim ojizlik qilyapti bu haqida gapirishga. Hozir botni ko'rsataman. Botning ssilkasi har doimgidek video ostida bor aziz do'stlar. Bot dahshat. Bu botdan o'zbeklar 50 ming rublgacha ishladi. Bu bot vashi dahshatligidan u tilim ojizlik qilyapti. Qaranglar. O'zim moyik siz birinchi marta botga kirayotgan bo'lsangiz, ruskiy o'zi yozgi chiqadi. Siz deydi, siz botda yozgi qanaqa bo'lsa, ya'ni til qanaqa bo'lsa, ingliz tilimi yoki rus tilimi, sizga qaysi qulay o'shani tanlaysiz. Rus tilini tanlaysiz. Endi hamma rus tilini biladi. Sizda qaysi til qulay o'shani boshlasiz qilib, keyin shunaqa narsalar chiqadi. Keyin birinchi bo'lib bu yerda Moy Kashaloki degan joyda bosasiz. Manda hozir 702 rubl bor aziz do'stlar. Bu boddan qaranglar, men qancha chiqaryapman. Istoriya operatsiya tushunib bo'lsangiz ko'ryapsizlarmi? Birinchi bor 1122 rubl, keyin 178 rubl. 103 rubl, 101 rubl, 120 rubl, 104 rubl, 200 rubl, 204 rubl, 101 rubl, 102 rubl, 204 rubl. Hammasini agar hisoblab chiqamizmi? Qaranglar. 24 soatda men bu boddan qancha ishlayapman? 204 qo'shish. 200 deb olamiz. 200, 100, 300, 400, 600 rubl, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1000, 1350, 1450 aziz do'stlar, bu botdan men chiqarib olganlarim 1450 rubl chiqarganman. Endi bu yerda 712 rubl bor. 700 deb olsak ham men kuniga 2150 rubl ishlayapman. Bu juda ham ajoyib-ku aziz do'stlar. Bot dahshatda aziz do'stlar. Endi qaranglar, bu botdan qanday ishlaysiz? Bu yerda druza degan so'zini bo'lsasiz, mana sizning referraling sistemangiz. Shuni kopirovat qilib olasiz. Gruppalar, do'stlaringizni lichkasiga kirib sovchaynay degan so'zini bosib, bu yerda silkada ozgina xatochiliklarni qilgan. Bu yerda TMTR emas, bu yerda uchrashuv Telegram deb yozib, gruppalar va do'stlaringizni lichkasiga tarqatasiz. Aziz do'stlar, har bitta do'stingizga kirganiga 3 rubldan beradi. Minimal summa chiqarish bu botdan 100 rubl aziz do'stlar. Bot dahshatda. Bu bot haqida gapirishga tilim ojizlik qilyapti. Ko'rsatmasin aziz do'stlar. Sizni ham shu botga taklif qilaman. Bot 100% to'lab kelmoqda. Endi sizlarga anaqasini ko'rsataman. Ana aziz do'stlar, mana 204 rubl, 102 rubl, 101 rubl. Bu net rubl hisob emas, bu boshqa botniki. 104 rubl, 138 rubl, 204 rubl. Toshni hozirgi istoriyalar, hozir botga ko'rsatgan rubllarim tushyapti aziz do'stlar. Bot 100% to'layapti. Ko'ryapsizlarmi? Bot dahshat ana. Aziz do'stlar, spot bilan mana yana hozir kelib tushyapti mana. 12:01 da 101 rubl kelib tushyapti aziz do'stlar. Bu juda ham ajoyib-ku. Bu menda 2000 rubl bor, xudoga shukr. Ko'z tegmasin ilohim. Mana hozir kelib tushyapti aziz do'stlar. Bu nimasi yomon? Hozir yana chiqaraman pul aziz do'stlar. Juda ham ko'p gapiraman, buning uchun uzr. Hozir mayka sababga bosamiz, elektrmasini bosamiz. Bu yerda coinda, bu yerda botning o'zini kripto valyutasi bor, bu yerda coin 2000 coin. Hozir kerak qancha beradi? 2000 bizda 13000 coin bor. Hozir 2000 coin birda 6 rubl beryapti. Bu normalni kimini bosamiz. Bu yerda
nomerini bosamiz. Voy, nomerini hozir yozamiz. Plus bilan 998 473 25 01. Nomer to'g'rimi? Hop, ko'rib chiqing. Mana tashladik aziz do'stlar. Bu bot ko'p bilan 30 minutdan keyin mana shu nomeringizga pulni tashlaydi. 100% ishlaydi aziz do'stlar, 100%. Botning silg'asi har doimgidek silka ostida bor, video ostida bor va Telegramdagi kanalimizga ham kirib qo'yinglar aziz do'stlar. Buning silkasini ham videosida qoldiraman. Agar meni Telegramdan topmoqchi bo'lsanglar, mana Simon degan user bilan yuraman. Kiringlar aziz do'stlar botga. Sizlarga omad tilab qolaman. Reza oyda nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatingiz amalga oshsin aziz do'stlar. Faqat yaxshi niyat qiling. Yomon niyat o'zbeklarga yarashmaydi. Xayr aziz do'stlar, hammangizga omad tilab qolaman. Xayr, sog' salomat bo'ling.